Assalomu alaykum. Bugungi ma'ruzamizning mavzusi zamonaviy kes vositalarining xarakteristikalari. Bu yerda rejamizning birinchisi zamonaviy kes vositalarining xarakteristikasi, ikkinchisi obyektga yo'naltirilgan kes vositalari. Zamonaviy kes vositalari axborot tizimining loyihalash texnologiyasini qo'llab-quvvatlashning keng sohalarini qamrab oladi. Bunga oddiy tahlil vositalari va hujjatlashtirishdan boshlab to axborot tizimining butun hayotiy siklini qamrab oladigan avtomatlashtirishning to'la masshtabli vositalari kiradi. Axborot tizimini ishlab chiqishning katta hajmdagi mehnatni talab qiladigan tahlil va loyihalash etaplarida kes vositalar qabul qilinadigan texnik qarorlarning sifatini ta'minlaydi va loyihaviy hujjatlarni sifatli tayyorlashga xizmat qiladi. Bunday hollarda axborot tizimini vizual taqdim etish metodlari muhim rol o'ynaydi va strukturalar hamda boshqa diagrammalarni real vaqt birligida qurish imkonini beradi. Dasturiy vositalarning zamonaviy bozori 300 dan ortiq turli kes vositalarga ega. Odatda kes vositalarga axborot tizimi hayotiy siklining u yoki bu jarayonlarini avtomatlashtiruvchi dasturiy vositalar kiradi. Ular quyidagi asosiy xarakterli xususiyatlarga ega. Birinchisi, axborot tizimini tavsiflash va hujjatlashtirish uchun grafik vositalarga ega bo'lishi kerak. Ikkinchisi, ular qulay interfeysni yaratishni ta'minlaydi. Keyingisi, axborot tizimini ishlab chiqish jarayonini boshqarishni ta'minlovchi kes vositalarning alohida komponentalarini integratsiyalaydi. Keyingisi, loyihaviy meta ma'lumotlarni saqlaydigan joydan maxsus tarzda foydalanish. Barcha zamonaviy kes vositalar asosan tiplari va kategoriyalari bo'yicha klassifikatsiyalanadi. Kes vositalarning tiplari bo'yicha klassifikatsiyasi hayotiy siklning u yoki bu jarayonlarni funksional orientatsiyasini aksentlantiradi. Kategoriya bo'yicha klassifikatsiya esa bajariladigan funksiyalar bo'yicha integrallashtirish darajasini aniqlaydi. Bundan tashqari, kes vositalarini quyidagi belgilar bo'yicha klassifikatsiyalash mumkin. Tizim va ma'lumotlar bazasi qo'llaniladigan metodologiya va modellar bo'yicha ma'lumotlar bazasi bilan ma'lumotlar bazasini boshqarish tizimlari bilan integrallashtirish darajasi bo'yicha ruxsat etilgan platformalar bo'yicha tiplar bo'yicha klassifikatsiya asosan kes vositalarining komponentli tarkibi bilan mos keladi va quyidagi tiplarni o'z ichiga oladi. Tahlil vositalari ular predmet sohani modelini qurish va tahlil etish uchun mo'ljallangan. Masalan, Design IDF, Meta Software, BPWin, LogicWorks dasturlari kiradi. Tahlil va loyihalash vositalari middle case. Ular keng tarqalgan loyihalash metodologiyasini qo'llab-quvvatlaydi va loyihaviy spesifikatsiyalarni yaratish uchun qo'llaniladi. Bunday vositalarning natijalari komponentalar spesifikatsiyasi, tizim interfeysi, tizim arxitekturasi, algoritmlar va ma'lumotlar strukturasi bo'lib hisoblanadi. Ma'lumotlar bazasini loyihalash vositalari keng tarqalgan ma'lumotlar bazasini boshqarish tizimlari, ma'lumotlarni modellashtirish va ma'lumotlar bazasi sxemalarini generatsiyalaydi. Odatda SQL tilida. Ularga masalan Erwin, SDesigner, Database Designer kiradi. Ma'lumotlar bazasini loyihalash vositalari shuningdek quyidagi vositalar tarkibida mavjud: Vantage Team Builder, Designer, Kimming, Silverrun, Pro4 va hokazo. Ilovalarni ishlab chiqish vositalari. Ularga 4GL, Uniface, Jam, Power Builder, Developer, New Era, SQL, Windows, Delphi va hokazo. Boshqa dasturiy vositalari hamda Vantage Team Builder, Pro4 va qisman Silverrun tarkibiga kiruvchi kodlar generatori kiradi. Re-engineering vositalari ular dasturlar kodini tahlil qilishni va ma'lumotlar bazasi sxemalarini tahlil qilishni ta'minlaydi va ular orasida asosida turli modellarni shakllantiradi.
Ma'lumotlar bazasi sxemalarini tahlil qilish vositalari Vintage Tembler Pro 4 Silver Run Designer 2000 Erwin va ES Designer tarkibiga kiradi. Dasturlar kodini tahlil qilish sohasida obyektga yo'naltirilgan case vositalar keng tarqalgan bo'lib, ular C++, Rational ROS software, Objective tillardagi dasturlarni reinjineringini ta'minlaydi. Yordamchi tiplarga quyidagilar kiradi. Birinchisi loyihani rejalashtirish va boshqarish vositalari. Keyingisi konfiguratsion boshqarish vositalari, keyingisi testlash vositalari, keyingisi hujjatlashtirish vositalari. Hozirgi kunda hamdo'stlik mamlakatlarining dasturiy ta'minot bozorida quyidagi rivojlangan case vositalar joy olgan. Silver Run, Designer 2000, Vintage, Timbuilder, Erwin, BPWin, S-Designer, Case Analytic. Bundan tashqari, bozorda yangi tizimlarning paydo bo'lishi kuzatilmoqda. Bu yerda xo'sh ro'yxat bilan tanishishingiz mumkin. Obyektga yo'naltirilgan case vositalarga Rational ROS AQSH firmasining case vositasi bo'lib, u axborot tizimi etaplarini tahlil qilishni, avtomatlashtirish va loyihalash hamda turli tillardagi kodlarni generatsiyalash va loyihaviy hujjatlarni tayyorlash uchun xizmat qiladi. Rational ROS obyektli obyektga yo'naltirilgan tahlilning sintez metodologiyasidan foydalanadi va sohaning 3 ta yirik mutaxassisi Buch, Rembo, Jacobson yondashuviga asoslanadi. Ular tomonidan ishlab chiqilgan obyektlarni modellashtirish uchun universal notatsiya UML tili, hozirgi kunda obyektga yo'naltirilgan tahlil va loyihalash uchun umumiy qabul qilingan standart hisoblanadi. Rational ROS'ning konkret varianti dasturlar kodi generatsiyalanadigan til orqali aniqlanadi. Uning asosiy varianti hisoblangan Rational ROS C++ loyihaviy hujjatlarni diagramma ko'rinishida ishlab chiqish va C++ da dastur kodlarini generatsiyalash imkonini beradi. Konfiguratsion boshqarishdan maqsad axborot tizimini ishlab chiqish va kuzatib borish jarayonlarini boshqarish va nazorat qilishni ta'minlashdir. Buning uchun axborot tizimining holati va har bir vaqt momentlari xususida aniq va ishonchli axborot zarurdir. Hujjatlashtirish vositalari axborotlashtirilgan axborot tizimini ishlab chiqish jarayonida hujjatlarni yaratish uchun hisobotlarni shakllantiruvchi turli vositalar hamda nashriyot tizimlarining komponentlari qo'llaniladi. Odatda hujjatlashtirish vositalari konkret case vositalarining ichida joylashgan bo'ladi. Ayrim paketlar, masalan, ko'p qo'llaniladigan SODA, Software Document Automation paketida qo'shimcha servisda taqdim etiladi. Bu dasturiy mahsulot axborot tizimining barcha hayotiy sikl jarayonlari uchun loyihaviy hujjatlarni ishlab chiqishni avtomatlashtirish uchun xizmat qiladi. Paket grafik muharrirga ega bo'lib, hujjatlarning shablonini tayyorlash uchun mo'ljallangan. Bu paket Frame Builder nashriyot tizimi bazasida amalga oshirilgan va tayyor hujjatni yaratish imkonini beradi. Bu paket Unix operatsion tizimida xo'sh Sun Spark Station, IBM Risk System 6000, Hewlett Packard 9000 tipidagi ishchi stansiyalarda faoliyat ko'rsatadi. Testlash vositalari deganda dasturni bajarib ko'rish jarayonida uning xatolarini aniqlash tushuniladi. Regression testlash dastur funksiyalarini takomillashtirishdan yoki o'zgartirishdan keyingi o'tkazilgan tekshirish demakdir. Keng tarqalgan testlash vositasiga QualityWorks kiradi va grafik interfeysga ega bo'lib, integrallashgan ko'p platformali muhitdan iborat va bu muhit turli darajadagi avtomatlashtirilgan testlarni yaratish imkonini beradi.
e'tiboringiz uchun rahmat.